Assalomu alaykum hammaga. Bunaqangi naq bo'g'oz sovliqlarimiz keldi. Qo'zi sovliqlar, gavdali, suyakli, sog'lom. Mana katta qo'chqori ham bor. Qo'chqor sotilmaydi. Zot kabi. Bo'g'oz sovliqlar lekin sotiladi. Suyakli sovliqlar izlaganlarga bunaqangi dumba boshlari nihoyatda bir kelishgan sovliqlar. Narxi bir joyga 5 milliondan 12 ta soni. Jami 12 ta. Naq bo'g'oz hammasi. Ularni dumbalarini qarang, dumbalarini. Semiz. Qo'zilar semiz. Manzil Farg'ona viloyati Furqat tumani. Bittadan laykni bosib obuna bo'lib qo'yasizlar. Agar malol kelmasa, bundan-da yaxshi narsalar, foydali narsalar chiqarishga harakat qilamiz. Hammalaringga kattakon rahmat. Bular hali qo'zi, tish buzmagan. Suyakli, semiz omon. Qo'chqoriga hammasini billa olaman. Qiziqdim deganlarga qo'chqor hali qo'zi. Bu hali qo'zi qo'chqor. 1 metrdan oshiq bo'yi qo'chqordi. 1.5 mi shunaqa. O'ta katta narsa qo'chqor. Like bosishni unutmaysizlar. Aloqaga chiqaverasizlar. Kelib ko'rib olib ketishingiz mumkin. Sog'lom, hamma lechenilari bo'lgan. Bolasini olib uzoq yillar boqaman deganlarga kiyikka o'xshagan mana sovliqlar. Telefon raqamimiz 91lik 699 64 80. Aloqaga chiqaverasizlar. Aman chiroyli, semiz 11 oylik bo'g'oz qo'zi sovliqlarni qo'ldan bo'y bermanglar. Olib qo'yinglar bir joyga. Yutasizlar. Laykni bosib obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Telefon raqamimizni yana bir bor aytaman: 91lik 699 64 80.